Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Qaranglar. Odam yo'q, bor-ku mana. Bozorda odam yo'q, Abu Sahida odam yo'q mana. Qani, odam yo'q umuman. Nima uchun odam yo'q? Hozir ichak uzildi vaqti, biz esa sizlar uchun ichak uzildi vaqti narxlarni bo'lib-bo'lib sindirib tashlaymiz. Faqat sizlar bitta nimamiz bor, faqat bitta shartimiz bor, faqat bizga qo'l ochib duo qilsalaring bo'ldi. Boshqasi kerak emas. Sizlar uchun do'stlar, optim narxda, deyarli zavoddan ham past narxlarda gilamlarimiz bo'ladi do'stlar. Nima uchun? Xalq uchun, sizlar uchun do'stlar. Bo'lmasa sekin ichkari kirib, obzorimizni boshlaymiz do'stlar. Nima gaplar o'zi? Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Kayfiyatlar zo'rmi? Kanalimizni anchadan beri kuzatayotganlar bo'lsa, shu obuna bo'lmaganlar bo'lsa, bitta pastga obuna tugmachasini bosib, like bosib qo'ysangiz juda ham minnatdor bo'laman va meni kanalimda do'stlar sizlar uchun eng arzon, sifatli deyarli endi bundayda do'stlar, bitta narsani tushuntiraman. Do'konlarga boraman-u, do'konlar o'zi ko'pchilik olib sotadi. Lekin men o'sha narsani bilib turib, misol uchun olib sotadiganlarga oladigan narxlaringda meni podpishnoma qilib berasizlar deyman. Bo'ldi. Sizlarning plus tomonlaring o'sha do'konga borib, misol uchun oddiy misol, mana shu gilamni YouTube'dan kesalaring, misol uchun 70 ming, 80 mingga olishlaring mumkin. Agar ko'chadan YouTube'dan kelmadim deb, misol uchun ko'chadan yuradi-yu, buni 70-80 ming emas, 120 ming, 140 mingdan oladi. A men esa men o'zim ishlaydigan do'konlar bilan, gilam, mebellar bilan gaplashganman. Men oladigan podpishchilarimga, faqat keladiganlarga o'zini zavod narxiga yaqin qilib berasizlar. Ya'ni qanday bo'ladi do'stlar? Ular zavod narxi deganda qanday bo'ladi? Zavoddan olib keladi, narx olib keladi, yo'l kirasini qo'shadi-da, keyin ustanovkasini qo'shib beradi, ustiga pul qo'ymasdan olasizlar. Xudo xohlasa yomon bo'lmaydi. Shuning uchun kanalni o'tkazmasdan ko'ramiz, layklar bosamiz. Men esa har doim xizmatdaman, faqat duo qilsalaring bo'ldi. Mana Elbek aka ham duo qilsalaring bo'ldi. Qani Elbek aka? Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana shu achim turdi. TikTok o'g'li qilyapti. Instagram Toshkent bozori Xurshod Abzor hammalarga salom va Rossiyadagi boshqa davlatlarga musofir birodarlar hammalarga salom. Hammalarga uylarga to'y qilinglar, to'y bo'lsin. To'ylaringizga xizmat qilaylik. Aytganingiz kelsin. Qani biz patishlar sovg'alar bormi Elbek aka? Bor, xudo xohlasa hozir bularni yangiliklar bilan tanishtiramiz. Eng avvalo mana ro'za kirishimizga oz vaqt qoldi, mana 9 kun qoldi. Shoshilinglar. Tashabbus. Mana sovrinlarni yig'yapmiz, xudo xohlasa. Erkakcha aka, 4000 5000 dollarlik narsa qo'ygansizmi? Endi bu sir bo'la qolsin. Endi negativlar endi uyat turib ketdi-da. Ham aka, siz bilan men qanday kelishaman? Masalan, uchun men patishlarim keladigan bo'lsa, o'sha zavod narxiga yaqin narxda bo'ladi. Mana shu Eshanguzor bo'yicha, xudo xohlasa O'zbekiston bo'yicha eng arzon gilam do'kon bo'ladi deganmiz-a bir-birimiz bilan. Inshaalloh, xudo xohlasa. Haqiqatda o'sha narxda qilib beramiz. Qo'lidan kelgancha harakat qilamiz. Ha, lekin bitta ikkita negativlar bor. Anu nima deydi? Rasmni shunday ko'radi-da, boshqa rasmni ko'rib, voy deydi, sizlarga qimmat ekan, qimmat ekan deydi. Lekin kelib ko'rsin-a. U ham odam. Ha. Endi mayli negativ yozib tursin, shundan rohatlanadi. Qadri nursin. Bosib-bosib negativ yozavering o'sha negativ. Aka, negativchi bormi? Значит, o'syapsiz aka siz. O'syapsiz. Inshaalloh mana hozir anaqa va'da qilganmiz, kommentariya, chiroyli kommentariya qoldirgan odamni nima qilamiz? O'tgan safar kommentariya nima deb yozdi? O'zing tanishing chiqarib bering deganmi? Ha, shunaqa yozilgan ekan, shuncha ko'proq odamni o'qib, keyin ichidan tanlagin. Mayli endi. Endi xullas do'stlar, arzimagan 600 ming, 700 ming, 1 million yo undan yuqori bo'lganiga biz yolg'on gapirmaymiz. Boshiga qilich kelsa ham rost gapir deb bekorga aytilmagan. Bizda hammasi halol, rost do'stlar. Ishonganlar ishongandi, ishondi, ishonmaganlar o'zlaringiz bilasizlar. Nima deb boshlaymiz? Kommentariya, chiroyli kommentariyadan boshlaymiz, xudo xohlasa. O'zingiznikidan ochaymi? Ha, o'zingiznikidan ochib qaragin. Qaysi kanalga beramiz? Toshkent bozori. Toshkent bozoriga beramiz, ha? Toshkent bozor. Mana aksiya ichida aksiya 4 kun, payshanba, juma, shanba, yakshanba kuni shoshilinglar. Ish vaqtimiz 8dan 8 gacha. Ulgurasizlar bemalol, xotirjam nima qilib. Toshkent bozorimiz ancha aktiv Xurshid Abzorga qaraganda. Ha? Xurshid Abzor podpishchilaringiz aktiv bo'lingizlar, sizga podarka beraylik. Va bizni Xurshid Abzor hamma mashina kuzatadi. Qachon mashina xat tushar ekan? Xo'p, Toshkent bozor. Oxirgi chiqqan videoyimizgami? Ha, o'sha 7 kun oldin chiqqan videoga. Xo'p. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar.
278 ta kommentariya. Yangi kurdagi gilamlarimiz kelgan, ularni skidkasini ko'rsatib o'tamiz. Mayda. Mana dostlar, banner ko'ryapsizlar. Men tanlab beraymi yana? Tanla, o'qi 3-4 tasidan ichidan chiroylisini tanlagin. Qarang. Mana do'stlar, dangal aytaman-da, o'zi menga emas, mana xalqqa yoqqanlar o'z layki ko'pda mana misol uchun. Bularda gilamlarni ancha qimmat, bularda gilamlar ancha qimmat. Eski chinni bozor yonida bir nima chiqarish gilam, gilam otish avval bo'lib to'g'ri nima degan, teng yarim narxda arzon. Qaysi bir negativ o'zi hamma xalqcha fikr yozadi, mayli, negativ yozgan. Alloh gilamlari sizga savdosi barakasini bersin, amin. Qarang aka. Men laykiga qarayman-da, kimda layki ko'p bo'lsa o'shanga beraman-da. Mana, mana yerda qarang do'stlar. Bitta, ikkita, uch, beshta, bitta, beshta, bitta, to'rtta. Mana yerda 14 ta layk bor. 14 ta layk. Mana. Qolganlarni ko'ringlar mana. 5 ta. Mana yerda 10 ta layk bor ekan. Assalomu alaykum. Alloh quvvatgan ishlaringizga Alloh dargohiga qabul qilsin. Bizlarga ham hayit nasib qilsin. 10 ta layk bo'lsin shunga. Hammasi bitta ikkita. Boyagi eng ko'p laykka kirayotgani 14 ta layk. O'zim ham layk bosib qo'yganman do'stlar, boshida. Vatandoshim, dindoshim, rostdan xalqni o'ylab, xalq yo'lini tanlab, savob uchun bu yigit o'zbeklarni she'r yozibdi, qo'llabdi. O'rnak bo'lsin yoshlarga, vatan qadriga yetsin. Qo'lidan kelsa agar faqat yaxshilik qilsin. Qanday? Nima Selbek, yoqdimi o'zingizga? Ha? Shunaqa tanlaginki, obunachilar xafa bo'lmasin. Men o'zimga to'g'riman. Men misol uchun arzmagan narsaga o'zimizni tanishimizni chiqarib, u unaqa narsa yo'q, do'stlar. 14 ta layk. Kirelik qani? Turg'unbek Oralov akamizga oldin yozgan ekanman. Oldin ko'tarsiz pastdagi kommentariyalar usulidan chiqadi. Bitta. Bitta yozgan ekan. 4 yil oldin kanal sazasi qilingan. Oralov, Turg'unbek Oralov. Shunga beramiz Elbek aka, yo o'zingiz tanlaysiz. Yo bo'ldi. Yo men ikkita ehsonligim bor, ikkita odamga. Sen o'zi kommentariyadan tanla. Kommentariyaga Turg'unbek ehsonligimiz bor-da. Nimani berasiz Turg'unbek Oralovga? Mana, mana shu gilamni. Yo'q, ko'rsatgan. Mana, o aka tabrik. Mana yaxshida, chiroyli kommentariy yozib, uni gilamli bo'lish. Do'stlar, chiroyli kommentariy yozinglar, mana shunaqangi chiroyli gilam egasi bo'linglar. Va Elbek aka ehsonlari bor ekan. Juda ham yaxshi. Mana ehson qilganga xudo beradi. Elbek ham shu narsani bilib, mana juda ehsonchi bo'lib ketdi. Bu videoyimizda shu ehsonga qiziqadigan akalarga jo'natib qo'yingizlar. Pulni bosib, qo'rib bosib yotavermasdan xalqqa ehson qilsa, shunga xudo beradi. Xurshid Abzordan bir inson yozgan ekan, obunachimiz, Alloh rozi bo'lsin sizlardan, topganingizga yaxshi kunlarga ishlating, umid bilan yana yozyapman. Bolalarim, opa gilamdan yutuq chiqdimi deb so'raydi. Doim yo'q deyman. Hamma narsa omad kerak ekan. Mayli, Allohga mingdan ming shukr. Gilamlar bizga bermasangiz ham boshqa odamlarni ko'nglini xursand qilayotgan nis uchun rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Jannatlarda oilangiz bilan birga bo'ling. Allohim, oilangizni sizlarni o'z panohida asrasin. Allohim, nazardan qolmang. Yomon ko'zlardan, yomon odamlardan o'zi asrasin. Mana shu hozir kim ekan bu? Diyora. Mana shu opamizmi, singlimizmi? Mana sizga mana shu ehsonligimizni qabul qilasiz, kelib olib ketasiz. Mana. Hech qachon ko'nglingizni cho'ktirmang. Mana bizda faqat podarkalar bor. Alloh o'zi mehribon, Alloh o'zi chevar. Mana bizga bir sababchi xolos. Mana mana shu gilam sizga ehsonlik. Mana. Keyin barakasini bersin. Keyin mana ikkinchi ehsonligimiz, mana yana bir obunachimiz yozgan ekan. Assalomu alaykum Elbek aka, ehson qilganingizni ko'rib xursand bo'ldim.
ajabmas komentariyalarni o'qib qolsangiz, onajonim o'tib qoldi. Lekin onasi hozir 94 yoshda. Aqli zaif, o'g'li onasiga qarash uchun qorovulchilikda ishlaydi kechqurun. Uylarida esa o'ta xarob, mebeldan asar yo'q. Patologlardan chakki o'tadi. Ulardan xabar olib turaman. Kimga ehson qilsangiz ham shunaqa qiynalgan oilalarga nasib qilsin. Amin. Ishlaringiz barakali va omadli bo'lsin. Amin. Aytganingiz kelsin. Bu ona xonimiz 94 yoshli ona xonimizga mana hozir Ali Ismailov profili Ali Ismailov mana shu 94 yoshli ona xonimizga mana sizni anaqa nimangizni inobatga olibgan inobatga olgan holda mana shu gilamni kelib olib ketishingiz mumkin shu onaxonga olib borib berasiz. Ana, u barakasini bersin. Endi bu yer hammasi Ali Ismailov yozib qo'yasizlar-a? Yozishgan hammasi endi rost bo'lib chiqsin-da loyim. Ha? Elbek aka, haqiqatdan bo'lsin endi bu yer hammasi o'ziga havola. Endi baraka top ko'r, Alloh o'zi chevar. Ko'nglida shubha qoldirmagin. Hech qachon shubha qoldirmagin. Mayli. Shubhaga o'rin yo'q. Aytgansiz siz, lekin oramizda do'stlar. Kim nima desa deyursin. Biza shu to'g'ri yo'lda biza o'zimiz uchun to'g'ri biza. Mayli kim qanaqa qabul qiladi mana. 3 ta gilam ketdi. Ahamiyat bermaymiz. Xohlasa so'ksin, xohlasa yaxshi gapirsin. Hamma o'ziga havola. O'ziga havola. Bo'ldi. Mana aksiya ichida aksiyamiz boshlaymiz-da, mana hozir narxlar bilan tanishtiramiz-da. Yangiliklarimiz ko'p. Qani? Mana hozir aytganimdek mana 10 milliondan oshiq xarid qilganlarga mana shu narsalardan bonus sifatida qo'shib beramiz. Ana 10 milliondan oshganlarga. Mana 10 milliondan oshiq xarid qilgan insonlarga. Bu ana nima uchun-da? Banil hojatxona uchun, domlarga kerak. Keyin yana masalan keyingi kommentariya, yaxshiroq kommentariya qolgan qoldirgan insonga sizlarga mana yana ham zo'r bo'lsin. Bu nima emas bu? Prosta shunchaki kommentariya orqali ehson qilamiz-da, tanlab olamiz. Mana shu 3x5 qalin gilamni qo'ydik. Bebega chada o'zingizga o'xshamayapsiz aka. Xudo xolasa mana shu 3x5 ko'k gilamni ko'rasizlarmi? Ha, shuni berib yuborasiz ehson. Mana shuni qo'ydik. Chiroyli kommentariyaga. Endi narxlar bilan tanishtiramiz. Qani, ketdik. Gap yo'q. Ehson qilyapsiz, Xudo sizga bersin. Meni pastdan xursand qilyapsiz. Allohga barakasini bersin. Meni pastdan xursand qilyapsiz, sizga Xudo bersin. Xo'p. Narxlar bilan tanishtiramiz. Mana aksiya ichida aksiyamiz. 4 kun davom etadi. Payshanba, juma, shanba, yakshanba kuni. Sayga shoshilinglar. Qishlaysizmi? Narxlarga yaxshilab e'tibor beringlar. O'zgarish bor. Narxlar tushgan yana. Tushirilyapti. Sizlar uchun foydalanib qolinglar. Qani? Boshla 2 uchlarimiz mana. 280 mingdan. 280 mingga tushdimi? O'tgan gal 300 ming qo'ygandik. Bu gal 280 mingdan mana. Borgan sari do'konlarda narxlar ko'tarsa bizda tushib boryapti do'stlar. Mana. Barakasi. Uchlarimiz 280 mingdan. Mana. 2.5 3.5 lar do'l. Ana, o'tgan gal 480 ming edi. 450 mingdan mana. 450 mingdan. Och. Ana. Shoshilinglar mana 450 mingdan. Ha. Barakasini bersin. Mana. Shuncha narxlar tushiryapsiz. 2.5 ga to'rlarimiz. Xudo bersin. Mana och. 550 ming edi. 520 mingdan. 520 mingdan mana och. Ana. Ana, faqat 4 kun ichida bu aksiya. Dushanba kundan yana o'zining narxiga qaytadi. Ana. Ama aka, och. Narxlar qanday ekan? 2.5 ga 5 larimiz. Aha. 700 mingda, 650 mingdan. Ana, 650 mingdan. Vaqti 9 mingdan sotilgan aka? 1 million ham sotilgan. 1 million 9 mingdan sotilgan mana sizlar uchun 650 mingdan. 650 mingdan. Mana, ochaver. Mana. Och. 650 mingdan. Ana, tanlab olib o'tamiz. Mana bu tomonda ham qancha gulamlar? 3 ga 4larimiz. Aha. 650 mingda. 600 mingdan mana. Ana yana 50 ming tushib ketgansiz. Voy zarar bo'lib ketmadimi Elbekka bu yoqqa? Kamini Alloh to'ldiradi mana. 600 mingdan 3 ga 4larimiz. Ana. Xolajon. Narxlar qanday? Mana. 3 ga 5 lar ichmi bu? Bu 3 ga 5 lar. Och. Bu nechiga necha bu? 3 ga 4.5. 3 ga 4.5 lar mana. Och. 700 mingdan. 700 mingdan. 3 ga 4.5 lar. 1.200 ming sotilardi bular o'zi. Mana. Turishi bu donasi.
kvadrat emas. Mana 3 ga 5 larimiz 750 mingdan. Ana 750 mingdan. Mana. Och. Och, och. 3 ga 5 larimizdan. Sarpagami? Mana, och. 1.5 million ularni skit qilinadi. 750 mingdan mana 3 ga 5 larimiz. O tepada. 5.5. Mana 3 ga 5 larimiz 850 ming so'm. Ana. Xo'p, bundan qalinroqlaridan boshlaymiz endi mana. Bundan ham qalin xolasiz. 3 ga 4 ladoch. Kotorlarimiz mana qalinlari. Hozir agar xohlasa joyda savdo bo'ladi. 1.5 milliondan. Ha, opa, yoqaringiz sraz joyda savdo bo'ladi. Och. Mana, mana. 3 kotorlar 1.5 milliondan mana. Qalinlari bular. Och. Mana, mana har xillari bor. Och. Och. Xohlagan razmerda bormi Elbek aka shunda? Hamma razmerlari bor mana. Endi 3 ga 5 lar och. Mana 1 million 800 mingdan. 1 million 800. 2.5 million sotilgan mana shu gilamlar 1 million 800 mingdan. 3 ga 5 mi bu? 3 ga 5. Mana. Opajon bundan ham zo'ri kerakmi? Mana. Bundan ham qalini. Uni ham skitga qilinadi. Ha Elbek aka bundan ham qalinni skitga qilasiz? Bor, bor, ha. Mana ochinglar. Mana. Och. Mablag' qancha chiroyli ekan, rosa chiroyli ekan. Mablag' nechiga nechi bo'ladi? 5.5. Bitta 5.5. Mana 1 million 800 mingdan. 5.5. Och uni ham. 3.5. 3.5 mana 1 million 900 ming so'm. Qalinlari mana shu. Shokildalari bor. 3.6 mana 2 million so'm. 3.6. Aksiya ketyapti mana. Guli chiroyli ekan. 3. Mana 2 milliondan. Mana ko'pchilik oqish oqish so'radi mana mana oqishlari. Ochaver mana. Mana. Faqat 6. Mana oqishi. Mana. Oxir necha pul bo'ldi Elbek aka? Endi yoqib o'tamiz. Bo'lish nechi pul bo'ldi ularda? Bular 3 ga 6 lar 2 milliondan. Ha, 3 ga 6 lar 2 milliondan. 3 millionlik gilamlar. Ana. YouTube'ga. Real o savdolash bo'lsangiz bo'ladi. Bizda real, bizda yashirish joy yo'q. Biz xalqqa hamma narsasini to'g'ri ko'rsatamiz. Abbos, buningchi. Mana yana 3 ga 4, yana ham qalinlarimiz. Aha. 1 million 700 mingda mana. Mana bu 3 ga 5 larimiz o'ta qalinlari mana. 2 milliondan. Oo. Og'irmi? Och. Ochaver 5 lar. Abbos. Mana 2 milliondan. 2 milliondan mana. Ochaver, ochaver mana. Mana bu nechiga nechi endi? Mana. Ochaver mana. Nech puldan? 3 ga 5. 2 milliondan mana. Samarqand sangillamlari. 2 million ha? 2 million. Xo'p, mana. 3 ga 6 miz mana. Aha. Qalini mana. Ya'ni ham 2 million 200 bu. O, ana oqish. 2 million 200. 2 million 200. 3 ga 6. 4 kun faqat. Payshanba, juma, shanba, yakshanba kuni 3 ga 7 miz mana 2 million 600. Ana. Shoshilinglar. Va'da qilganimizda mana. Qabul juda qalin-ku bu. 10 milliondan oshiq xarid qilgan odamga boy bonuslarimizni ko'rsatdik. Tekin. Ko'rsatdik. Undan tashqari mana. O'tgan gal qiz uzatayotgan degandik-ku. Bu gal qizmi, o'g'il uylantiradigan farqi yo'q. 10 milliondan oshiq xarid qilsa, o'sha bonuslarimizdan tashqari bitta mikrovalnovka, duxobga qo'shib beramiz. Hammasizlar uchun do'stlar. Shoshilinglar, adres Abu Saxin to'g'risida, masjidning to'g'risida Grand Plaza mebel magazini podvolida. Shum yangiliklar Elbek aka? Shu. Ishlarga omad, sog'-salomatlik do'stlar. Gilam olishi do'st birodarlarimizni jo'natib qo'yamiz, to'y qiluvchilarga ham jo'natib qo'yamiz do'stlar. Hammaga omad. Sog' bo'linglar.